Salom do'stlar, sizlar bilan man Zekker Minecraft. Bugun biz boltalarni urushtirib ko'ramiz. Bunga netherite ham bor, obunachilar. Hey, oxirgi netherite. Birinchi taxtasidan boshlaymiz. Bunisidan olaylik vaqtincha. Men bilmayman, obunachilar, bosilib ketdi. Video pauza, video pauza emas. O, ya, Qo'lim bilan kavlayman, obunachilar, bittasi. Chunki boshidan ham chopib yubordim. Hali tugagani yo'q, obunachilar. O, kam qoldi, hammasini obunachilar. 31tadan qo'ygandim, lekin 31ta bo'lmasligi ham mumkin. Chalg'ib kam qo'yib yuborganman. 30ta qo'ygan ekanman. Va obunachilar bo'ldi. Uzurligida. Obunachilar, men chopib bo'ldim. Endi tashlaymiz. Hadi ishchay. Boltasini obunachilar. Boltasini ham tekshirishga tashlaymiz. Jon pauza. Obunachilar, aytgancha sizlar skinimni ham ko'rsataverayim. Qaranglar qanday zo'r skin. Hozir video pauza. Obunachilar, endi tosh sinaymiz. Shuni mayli olamiz. Obunachilar, naqadar tez chopyapti. Hop. Zo'r ketyapti, obunachilar. Obunachilar, yaxshi chopyapmiz hozirlikcha. Obunachilar, bo'ldi, hozir chopishimiz salgina qoldi. Bak! Obunachilar, bittasi xato qo'yilib ketibdi. 31ta qo'yganmanmi bunisiga? Bolta bilan o'ldiramiz, obunachilar, keldi. Video pauza. Obunachilar, endi boyagi joychaga tashlaymiz daraxtni. Uni ham sliz osam o'ynayapti. Skining ko'rsat, obunachilar. Ko'rsatdim-ku boya, yana ko'rsatmayman men. Ko'rsat, ko'rmay qoldi-da. Yo'q, obunachilar ko'rdi. Hali ko'rdi. Wow, obunachilar, oltin yomon tez chopyapti. Lekin sinish pastda, obunachilar, darrov sinib qoladi. Qaranglar zaryadkasini, obunachilar. Bu yoqqa bak buni sindirmayman. Sinadi o'shani sindirsang. Yana bitta sindirsang sinadi. Sinmadi. Yana 32ta 32ta sindirdi. Yana bitta sindirsang sinadi. Obunachilar, endi temirni sinaymiz. Va, obunachilar, orqasidan qaysi biri uryapti? Biz buni o'ldirib tashlaymiz, obunachilar, sizlar. Bolta bilan kichkinachasi bilan mayda tegmaymiz desam. Orqamizdan katta kelyapti, obunachilar. Video pauza. Obunachilar, mana chopamiz, bu yakuni davom ettiramiz. Boya xalaqit berganingiz chopayotgan paytimiz, endi xalaqit bera olmaydi. Yo'q, ketyapti, obunachilar, hozir. Obunachilar, chopyapmiz. Ana 30ta chiqdi. Qayerga? Creeper. Men bir blokdan sakrab olaman dedim. Bitta blok ham men sakrab oladim. Yana chuqurchaga borsam tashlayman-da shuni hammani. Kechirmayman desang. Chuqurchaga hamma narsamni tashlashim kerak edi. Taxtalarni qaranglar yana. Ko'p bo'lib ketdi. Olaymi? Ol hammasini. Keyin tashlashga to'g'ri keladi. Obunachilar, endi olmas. Nima, hamma taxtalar boshqacha? Boshqachasidan qo'ydim. Qo'yding. Ha, o'zim qurdim. O'zing qo'yding. Obunachilar, ozlikcha zo'r ketyapti. Obunachilar, video pauza. Obunachilar, mana shuncha daraxt chopib oldim. Lekin ayniqsa shashlikcham qolmayapti obunachi. Endi tashlab kelamiz boyagi joyga. O'zi bahs qilmayapsan-ku bilan, oddiy chopmayapsan-da, otib olyapsan. Bularni eng zo'r qaysi bellashtirayotganding-ku. Bellashtirayotgandim, lekin Lekin nima otib qo'yyapsan? Chop bo'lgandan so'ng. Otib yuboraman, bellashtirish deb aytyapti obunachilar. Bu bellashtirish emas, qaysi birini oxiriga zaryadkasi ko'p bo'lsa yetadi edi, lekin unaqa bo'lmadi, endi boshqacha. Kirkalarni ham o'chirasanmi? Yo'q, boltalarni. Keyingi qismi chiqishi, obunachilar like va obuna bossa, boltalarniki ham chiqadi. Qanday karikalarniki ham chiqadi. Kirkalarniki chiqadi. Obunachilar, zo'r ketyapti. Eng tez qishlog'ini sedini kim bilsa yozsin kommentda. Men bilmayman. Men bilaman, faqat Obunachilar. chiqmayapti. 5 minut video, obunachilar, uxlab oldik. Endi tashlaymiz. Endi bo'ldi-ku, nima tashlaysan? Ol endi hammasini. Olmayman. Nima? Shu olishim kerak, ha? Ha, Mana oldim. Kirkir, faqat boltalarni olishing kerak. Boltalar yarim yetib ketibdi-ku. Ana. Mayli. Inventaringga qara, inventaringga. Hech narsa yo'q. Ya, yo'qolib qolibdi boltalar. Isingandir. Obunachilar, mana yoqqa nima otibdi? Ikkita, Nezerite. ikkita nezerite. Topdim chog'i. Obunachilar, endi o'ldiramiz bularni. Parkour combo. Qani? Ikkinchi qism mana chiqishini xohlasalaring like va obuna bosinglar, ikkinchi qismiga kerkalarni urishtiraman. Hozir zaryadkasini ko'rib chiqay obunachilar. Zaryadkasi buniki eng kam bo'lib qolibdi. Buniki bo'ladi, buniki eng kami bu inventarimda. Birinchi o'rin mana bu. Bu emas. Birinchi o'rin bu, mana bu, ikkinchi o'rin bu, uchinchi o'rin, ikkinchi o'rin bu, uchinchi o'rin bu, to'rtinchi o'rin mana bu. Yutqazdim. Sindirdim. Video tugadi, ama video pauza emas, hamma xayr, sizlar bilan man Zekiman.